Assalomu alaykum o'rtoqlar. Mana hozir Rossiyadan kelgan 2 etajli vagonimiz tez orada yengillik bo'ladi. Mana o'rtoqlar, bu birinchi qavati. Yo'qdan hozir ikkinchi qavatga chiqib ko'rsataman. Bu vagonimiz o'zining ichiga 110 kishini sig'dira olar ekan. Bu ikkinchi qavati mana. Sidenalarni o'ralari ham keng bemalol yotib suyanib ketsa bo'ladi. Keyin mana joylarda chiqarib ovqatlanib qo'ysak, choy qo'yib ketsa ham bo'ladi. Mollarni bemalol uzatib ketishga qulaygina. O'sini rahmat ekan. Bunday darajada suyanib yotib ketsa bo'ladi. Bu standart holati, bu suyangan holati. Juda qulay. Bularda ham orqasida bemalol joy qo'yib ovqatlanib ketadi. Stulcha qilsa bo'ladigan joylar bor ekan. Bu tablosida vagonning ichidagi vagon tashqarisidagi haroratni ko'rsatib turar ekan. Bu yerda mana kullerlari birinchi etajga tushib, birinchi etajni ham ko'rsataman hozir. Bu yerda o'zi keyingi vagonga chiqib ketadigan joylari, tualetlari. Bu avtomatik o'zi ochilar ekan. Yo'q kelganmi? Birinchi qavat bu yerda.